Yine navbatdagi masalalarni ko'rib chiqamiz. 6-chi masala. Bu 2019-yil testlar to'plamidan kombinatorika bo'limi 20-chi misol. Va masalani o'qiymiz. 52314 sonining raqamlari joylarini almashtirib, 1 bilan tugaydigan nechta har xil son hosil qilish mumkin? Demak, oxirgi raqami 1 bo'lishi kerak ekan. Masalaning sharti. Nechta shunday sonlar hosil qilish mumkin? Buni o'rinlarini almashtirib. Oddiy 1 2 3 4 5 5 xonali son ekan. Mana 1 2 3 4 5. Oxirgi raqami 1 bo'lishi kerak ekan. Demak, qolgan raqamlarni 5 2 3 4 larni demak 5 3 2 4 larni mana bu joylarga yozib chiqishimiz mumkin. Mana 4 ta sonni mana shu 4 ta joyga joylashtirishimiz kerak. O'rni almashtirishlar soni nechta bo'ladi? Bu 4 faktorialga teng. O'rni almashtirishlar soni mana 4 ta sonni 4 ta elementni 4 faktorialga teng. Demak 24 ga teng ekan. Shunday qilib javob 24. Keyingi masalaga o'tamiz. Yettinchi masala. 4 xil matematika va 3 xil fizika kitoblari bor. Ularni matematika kitoblari yonma-yon va fizika kitoblari ham yonma-yon turadigan qilib bir qatorga necha usulda qo'yib chiqish mumkin? Demak, 4 ta matematika kitob bor ekan, 4 xil. Ularni biz aytaylik M1 7-chi masalani ko'ryapmiz. 4 ta matematika kitobini M1, M2, M3, M4 bilan belgilaylik. 3 ta fizika kitob bor ekan. Ularni biz F1, F2, F3 bilan belgilaydik. Bu 4 ta matematika, 3 ta fizika kitobi bor ekan. Ularni matematika kitoblari yonma-yon, demak matematika kitoblari yonma-yon turadigan qilib joylashimiz kerak ekan. Va fizika kitoblari ham yonma-yon turadigan qilib joylashimiz kerak ekan. Bitta qatorga joylab chiqishimiz kerak ekan. Endi savol, necha usulda qo'yib chiqish mumkin? Endi masalani yechamiz. Bu yerda ikkita holni ko'rishimiz mumkin. Matematika kitoblari birinchi, keyin fizika kitoblari kelgan. Yoki bo'lmasa aksincha, dastlab fizika kitoblari F1, F2, F3, keyin matematika kitoblari M1, M2, M3, M4. Mana bu ko'rinishda bo'lishi mumkin. Xo'p, endi birinchi ko'rinishda qaraydigan bo'lsak, matematika kitoblari, masalan, shartiga ko'ra ular yonma-yon turishi kerak. Bu shunday ko'rinishda qancha necha tartibda biz o'rin almashtirishlar soni nechta bo'ladi? Mana shu ko'rinishda yozish uchun 4 ta element bor, 1 2 3 4. Demak, o'rin almashtirishlar soni 4 faktorialda bo'ladi. Fizika kitoblarini. Demak, go'yoki biz 2 ta element deb qaraymiz. Mana bu birinchi element. Mana birinchi elementga joy matematika kitoblari, ikkinchisida mana fizika. Fizikaga joy. Matematika kitoblarini necha xil usulda joylash mumkin? 14 4 faktorialda. Fizika kitoblari nechi? 3 ta element, demak 3 faktorialda. Mana shu usulda fizika kitoblarini joylashimiz mumkin. Demak, hammasi bo'lib qancha bo'ladi? Kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra biz ularni ko'paytirishimiz kerak. Demak, 4 faktorial ko'paytiruv 3 faktorialda bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday mulohaza yuritamiz. Bu yerda ham biz 2 ta element bor deb qaraymiz. Fizika va matematika. Mana bular. Demak, birinchi o'ringa fizika kitoblari qo'yilyapti, ikkinchi o'ringa matematika kitoblari qo'yilyapti. Fizika kitoblarini bu yerga necha xil usul bilan qo'yishimiz mumkin? Buni o'rni almashtirishlar soni 3 faktorialga teng. Matematika kitoblarini necha xil usul bilan qo'yishimiz mumkin? Uni soni 4 faktorialga teng. Demak, yana kombinatorikaning asosiy teoremasiga ko'ra biz ularni barcha o'rin almashtirishlar sonini topish uchun mana bu tartibda biz 3 faktorialni ko'paytirishimiz kerak 4 faktorialga. Demak, mana bu yerda ham 4 faktorial ko'paytirib 3 faktorial hosil qildik, bu yerda ham shuni hosil qildik. Demak, ularni qo'shadigan bo'lsak
bunu bunga qo'shsak, demak 2 ko'paytiruv 4 faktorial ko'paytiruv 3 faktorial bo'ladi. Ya'ni 2 ga ko'paytirib qo'yishimiz yetarli bittasini topib. Buni hisoblaymiz. 2 ko'paytiruv 4 faktorial 24 ga teng, 3 faktorial 6 ga teng. 2 ni 24 ga ko'paytirsak 48, ya'ni 6 ni 48 ga ko'paytiramiz. 6 kere 8 48, 6 kere 4 24, 4 ni qo'shsak 28. Demak 288 ekan. Demak shunday qilib javob 288. Demak mana shunday masalan shartni qanoatlantiradigan qilib qo'yib bir qatorda 288 ta usulda qo'yib chiqish mumkin ekan. Xo'p, navbatdagi masala 8-chi masalaga o'tamiz. Sakkizinchi masala. Va masalani o'qiymiz. 34974 sonining raqamlari joylarini almashtirib, jami nechta har xil 5 xonali son hosil qilish mumkin? Deb bu 2019 yil testlar to'plamidan kombinatorika bo'limi 13-chi masala. Va demak mana bu sonni olar ekanmiz. 3 4, 9, 7, 4. Ve bizde 5 tane element var. 1, 2, 3, 4, 5. Deki ikitası bir hal. Rakamları joylarını almıştırıp, cami neşte 5 kanalı son hasıl kılışı mümkün. O bir de 2 de 4 bölgeliği sebebi biz bunu bu elementlerini kuyuda geç yazalımız. Nasıl? 4, 4, 1 de yazalımız. 9, 7, 4, 2. Bu ikilası bir hal. Lekin biroz ikkalasini farqlash uchun 4 1 4 2 deb yozamiz. Go'yoki biz bu yerda 5 ta element deb qaraymiz dastlab. Mana 5 ta elementni o'rin almashtirishlar soni nechta bo'ladi? 5 faktorialda bo'ladi. P 5 ga teng, ya'ni 5 faktorialga teng. Mana yozuvda endi yozuvlarni ko'ramiz. Mana masalan yozuvda 4 1 4 2 bilan 3 4 2 9, 7, 4, 1. İkalası bir kıl sonunda bir adı. İkalası ham 34.974. 34.974 her ikalası ham. Demek ki buranın bittesini çıkartıp taşlasak, bu halde bana bu masalın şartını kanatlandıra diyen 5 kanalı sorular 5 faktoriyel taksım 2 geteyim buladı. Çünkü her ikiteden bittesini çıkartıp taşlayalımız. Çünkü bana bu ikilası bitte sonunu verirdi. Şimdi rakamları, indekslerini uçurup taşlasak, bir kıl sonu hasıl bulundu. Her ikilası 34.974, 34.974. O şimdiye kadar bittesini çıkartıp taşlasak, her bitte şunu sonlarla. Yani umumi sonu 5 faktoriyel 2 marta kemiyordu. Bana bunu hesaplayalımız şimdi. 5 faktoriyel yani 1, 2, 3, 4, 5. Köpaytma taksim 2. 2 lira kıskartı varamız. 4 lira 5, 20. 20 köpaytırı 3, 60. Yani mesela şartlar kanatlantırı 5 kanalı sorular 60 deyken. Cevap 60.